Qaymoq yo'qmi ya? O'lish yo'q to'kding, o'lasan endi. 꽃이 피었습니다. Men senlarga nima deb edim? Ko'zingni jum, ko'zingni qos devdimmi? 2 kere 2. 4. Mirjalol Qosimov. 3 kere 7. 21. 5 kere 5. 25. 3 kere 6. 46. Asta, asta, mana ko'ring, asta uring. Esmeralda, en tus ojos. Tavba qildim, tavba qildim, ayajon. Ko'zim qichib qoldi-da, ko'zim qichib qoldi. Urmang! Oyijon, urushmang. Qochaling, Ha, Qodir quloq. Ming bor zo'r, sanikidan zo'r, sanikidan baland mashina olib qo'yibmiz-da. Ya, muncha past desam Qodir quloq, dadang tagi stolcha qo'y, gapirishga qiynalyapmiz. Baland mashina olib qo'yibmiz-da. Menga qara. Dadangni orqasi yonyapti, lekin bildirmayapti. Kechasi shunaqangi qiynab chiqadi, zubnoy pasta so't yalpizligidan. Joyini ham ho'l qilib qo'y. Ya realing nima bo'ldi realing? Yutqizib qo'ydi. Mbappeng o'ynolmayapti ya. Uni ustiga men mana bunaqangi moshincha oldim. Yaqinda Xonsaroydan uy olaman. Traynoy udar bo'lar ekanda. Assalomu alaykum, Quloq Qodir aka. Assalomu alaykum. Suvdan qarz bor ekan, suvni o'chirishga keldik. Ya aka, 1-2 kun o'chirmasdan turing shuni suvini. Chunki bunga suv hali ko'p kerak bo'ladi. Iloji bo'lsa napori bilan bering. Sen buyoqqa Qodir quloq. Sen nima ajablanmayapsan? Ajablan. Sani ko'ting yonishi uchun oldim bu mashinani. Faqat maniki yonadimi? Yonsin! Ovozini qara, ding'illatadi. Dada, Ha, bolam. mashinani kreditga oldi. Endi pulini o'lib to'laysizmi? O'lsam o'laman bolam, lekin Qodir quloqni orqasini yondirib, kuydirib, keyin o'laman bolam. Lablaring uncha yo'q, Tishni yech. Xush kelibsizlar, yana kelingizlar, maylimi? Xo'p. Ya snaypermisiz ona? Bitta olay, bitta olay ona. Men senga tegma dedimmi? Ay Grijam. Baribir inomi. Baribir inomi. Yemaysan! Bironta sifat shokoladiga tegmadim. Sandiqqa solib qo'yaman, yangi yilda jizsanlar. Ya o'lsin shu yangi yil. O'tgan yil olivye salatingizni yeyman deb dadam o'lib ketdi. Endi biz shokolad yemasdan o'tib ketamiz shekilli. Sifat shirinliklari. Onalar yashirishga arziydigan shirinlik. Bittasi muncha maydacha. E singilcha, bu o'g'ilchami qizcha? O'g'ilcha. E muncha firncha. O'zi to'ylaring ham bo'ldi qancha? Manimcha 7 oycha. 7 oychada shu o'g'ilcha. Balocha. Uyaltirmang amakicha. O, bu yoshlar yomon chaqqoncha. Havocham sovuqcha. Va uyga ketdim. E ozgina o'tir, g'iybatchada. G'iybatchaman, suhbatcha. Yana kelyapti darmaychi. Darmaychi. Assalomu alaykum amakicha. Ha bu qachon to'ycha? So'ymasanmi bir qo'ycha? Iloji qancha chiqmayapti debdi yaxshi qizcha. O'zi joyidami soliqcha? Saptimi jancha? Bu akang qildi prikolcha. Ey ukacha, onachangni, otachangni qiynamasdan tezroq uylanda. Sizga nima farqisi bor, amakicha? Undan ko'ra qilvering g'iybatchani. O tapishkacham bilan basharachangga bir uraman. Aptichang yoriladi. Tur. Go'dakcha. Открываю двери без ключа. O yaponcha, olib yangi mo'sincha. Ey yaponcha, uyga qilamiz uzuncha. Как раз yangi qilganda cho'poncha bilan salatcha. Ya qo'ying, amakcha, uyga boray ertacha. A bu xotinchasini chiziqchasidan chiqolmaydi-ku bacha. Ey pochcha, oshirib yubordingiz ikkinchicha. Ko'ngilchasiga tegib qo'ydingiz-da. E ko'ngilchangni ko'chasiga, ko'ngilcha, ammo. Aytgancha, uyda kuygandi lampochkacha. Shunga olgandim duselcha. Narx qancha? Qimmat emas uncha. Odamlar maqtashyapti, uyni yortar ancha. Tokni ham yerkan jicha. Sifati ham вообще findi. Ha, bo'pti, unda bugunga yetadi g'iybatcha. Ha, давай тогда, ertagacha. Ha, tur, choy poy damlamaysanmi? Voy, ovqat poqat pishsinmi? Ha, non pon salat palat qo'ymaysanmi? Bozor mozor qilib kelaylik. Ha, oylik poylik tushsinmi? Ey dada, baqir chaqir qilmaylik. Televizor mevizor ko'raylik, kino mino ko'raylik, kelib pillik ko'ramiz. Ha, qo'ygan hamdam pamdamni, yulduz pulduznimi? Ha, yulduz pulduzdan ko'ra serial perial ko'raylik. Dada, shu yil puyil to'y po'y qilaylik, biz ham uylanaylik. Kelin pelin topdingmi? Artus partus gaplashing, qiz pizni topaman. San mol polga qara. Pul mulni to'y ishlatamiz. Yem pemini berdingmi? Suv pulini ham berdim. Aka, tezroq uylaning, bizga ham yo'l pul ochilsin. O'qish po'qishingizni bitirib oling oldin siz. O'qish po'qishga borib marib o'tirmang. O'qituvchi po'qituvching gapirmaydimi? Gap pap bilan ish pishim yo'q. E, qo'shni keldi. E, Dilshod kelibdi-ku. Ha, qo'shni bir bayram qilmaymizmi? E. Tushunmadim. E, uzr, sizlar o'ylab bunaqa gaplashadi-ku. E, bir bayram qilmaymizmi? Bayram qilamiz, lekin aroq paroq ichmaymiz. E, unda qiziq pizig'i yo'q, e. E. E, ko't po'tingizni qoqib oling, qorporga o'tirib olibsiz. Hammaning ko'zi senda. Bola uzuncha qilaylik bitta. E, lekin men ujun qilganman. Nima qilasiz unda? Mayli, sizlar bilan o'tirib turaman. Qancha mana shu salatni bitta yeb ko'rayda, o'zi qo'lim to'q, ko'zi qiziqdimda, qanaqa ekan? Zo'r ekan. O'zi qo'lim to'q, просто ta'mini bilaydi. O, somsa keldi, somsa. Somsa keldi. Yo, men ujun qilganman, просто qiziqishganman, chiroyligini qarab bilibdi. Halokatmisan? Ha, ujun shoshib, ujun qilganman, olinglar. Qani shu shashliklardan bitta yeb ko'ray. O'zi ujun qilganman, qo'lim to'q, просто qiziqdim, zo'r ekanda. Bunisini ham yeb ko'ray. Sen rosta ujun qilganmiding o'zi? Ha, nima jo'ra shubha qilyapsan? Ujun qilganman, qo'lim to'q, просто qiziqyapman. Ha, juda ya. Hisob keldi ham. 5 ga bo'lib. 5 kishiga 56 mingdan tushibdi bolalar. Ana. Nima, men ham to'layman. Yeding-ku. Men senga aytdim-ku, ujun qilib chiqqanman, просто sizlar bilan o'tiraman dedim-ku. Sen qornim to'q bizadan ko'p yeding-ku hozir jo'ra. Ya men qornim to'q, men просто qiziqishga yedim-ku. Men endi shu to'layman. E shu kirmay dedim, mana shu yoqqa kirmay dedim, qo'yinglar. Yo, sen vechini shunaqa qilgansan, bilasanmi? Pastlik qilma jo'ra. Ya, qara, sanov, men qiziqishga yedim-ku. Sen elif kızsın ben fena. Sarışın dedi ben çok fena. Dedim.